Bana şu yerde ne gibi Müslüman batalyonu da batalyon yani yardımımızdan kurtarmaz demiş. Ha, şimdi bu yani Sovet İttifakı'da kandaydır din bilen ne madur bağlaş mukmas. Yok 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 yok. Din bilen bağlaş mukmas edi. Mahsus şu şunun için tuzulgan. Keyin onu tarqib ketgan o. Bir alohida qo'shilmasa. Ulardan voz kechmoqchi bo'lgan. Agar operatsiya provol bo'lsa, voz kechilar. Bo'ldi, ular mus o'ziniki, afg'onlar. Bu formalari qayerdan o'zi? Musulmon Istardan. Ha, musulmon. Turkiston bizning O'zbekiston. O'zbekiston, Tojikiston, O'zbekistondan yig'ilgan yigitlar. Musulmon batalyoni har doim afg'on armiyasining kiyimlarini kiyib yurgan. Ular bir qismi tojik bo'lgan, o'zbeklarni ham tojcha biladiganlar bularni olgan. Hammasi dari tili o'zi, asosiy til o'zi. Ham bir tilda gaplashyapti. Ular kim ekanligini hech kim bilmaydi. Xuddi afg'on armiyasi vakili vakilda forma kiyib yuribdi. Bu anu 2014-yildagi zeleniy chelovich. Ha. Tasavvur qiling, operatsiya o'xshamay qolsa, qirib tashlansa ular, bu SSR bizniki emas, bu deb turaveradi. Behayollarcha qilingan. Chunki forma afg'on formasi. Afg'on formasi hammasi musulmon. Bizni ajdodlar. Shunday, xuddi shunday. Yana zo'r voqea bo'ladi. U yerda Hafizulla Amin o'sha otishma payti kotibiga baqirar ekanda, tez Sovet nimaga Moskvaga telefon qil. Sarayni surishtirib qil. Sovetlar o'zi surishtirib. Ha, Moskvaga telefon qil, bizni qutqarsin deb nimasiga aytadi. Keyin hali kotib aytarmishda, bu sovetlar bu. Kallang ishlaymi degan ekan. Ko'zingni och, bu sovetlar sen. Abdulla Amin buni tushunib yetmagan. Keyin tushunadi. U keyin o'sha trubkani otgan, keyin o'ldiriladi deydi-ku o'sha. Chunki mana shu saroydagi unga qaraydigan ikkita vrach ham sovet vrachlari bo'lgan va u sovet vrachlariga ham shturm bo'lish haqida aytilmagan. Bular oxirgacha o'zini hali burchini bajarib, Hafizulla Aminda zahar ichgan-ku, zahar. Oshqozonni yuvish bilan shug'ullangan o'sha paytda. O'sha bir mantiq ishlab, Sovet davlati uni zaharlayapti, o'zi yuborgan vrachlar uni tuzatyapti. Vrachlar bilmaydi-ku, u yerda qanday nima bo'lyapti. Ularning vazifasi. Vazifasi ham. Va eng qizig'i, hali shturm bilan bosib kirganlar shu ikkita vrachni ham otib o'ldirib qo'yadi. O'zinikini. Ha, o'zinikini. Mana shunaqa. Mana shunday davlat bo'lganda qarang, ya'ni osongina voz kechmang yo'q. U ikkita vrach nima bo'libdi unga aytyapman-ku, butun batalyondan voz kechiboradi agar. Ya'ni musulmon batalyonda turib. Ha, agar operatsiya provol bo'lsa bo'ldi, bizniki emas deb turaveradi. SSR bu boshidan biz aytgandiga yolg'onchi, subutsiz, qotil davlat edi. Mana shunaqangi. Mana shu haliga hech uyalmasdan mana shunaqangi haliga butun bir davlatlarga o't qo'yib yoqib yuboradigan. Million odamlarni mana shu urushning natijasi nima bilan tugadi? 1 million 700 million afg'on yo'q bo'ldi, o'lib ketdi. O'zi urush boshidan 1 million 700 million afg'on o'lib ketdi. Mana shu boshidan bexosiyat boshlandi. Hayrat Xo'ja, urush boshidan bexosiyat boshlandi. Endi urush qanaqa bo'lsa, qarang, nima bo'lyapti? Sovetlar 25 dekabr kuni desant tushiryapti. Qarang. 350 gvardiyachi parashyutchi desant polki. Boshlig'i podpolkovnik Shpak. O'sha kuni samolyot Il-76 samolyot qo'nish kerak-ku nimaga? Boyagi Afg'onistonga. Ana shu samolyot portlab ketadi va uni ichidagi o'sha butun ekipaj 37 ta desantchi halok bo'ladi. Birinchi kundayoq. Birinchi kunda birdaniga 37 kishi portlab ketyapti, qo'na olmasdan. Toqqa urilgan bu. Toqqa urilgan. Toqqa urilib odamni qadri. Mana hali xuddi gugurt bir tiyin deydiganlar mana. Xuddi mana Ukrainada Gastomilda haligi chechenlarning spetsnazi birinchi kuni qachon chiqib ketdi? Birinchi kuni yo'q, ukrainlar urib 300 ta samolyot yonib ketganda edi. Xuddi Gastomilda. 24 fevral kuni o'sha Gastomilga jo'natilgan 52 ta vertolyotning 3 tasi nimada Dnepr daryosining ustida qulab tushgan. Chunki nimalar ukrainlar stingerlar bilan vertolyotlarni urgan. Ikkita samolyot Gastomilga qo'nolmasdan portlab ketgan. Har qaysida 300 mingta 300 tadan qo'shin bo'lgan desant va o'sha haligi chechen maxsus nimalar qo'shinlari bo'lgan. Xuddi shunday mana toqqa borib transportnik Il-76 u Qobul tog'ining o'rtasida joylashgan butun desanti bilan komandiri bilan bitta odam qolmaydi, lochiklar bilan o'lib ketadi. Albatta bu voqealar maxfiylashtirilgan, Afg'onistonda hech qanaqangi yo'qotishlar yo'q. U to 87-yillargacha hech qanaqa yo'qotish yo'q Afg'onistonda.
Hatta ölükler kele yaptı. Gruz 300. Gruz 200. Gruz 200. Hiç kim onu aitmeydi. Hatta aitişen mümkün olmadığına. Garbaçov şu demek hakimiyetke kegenden kiyin birinci Mart'ta 15 bin kançayam adam öldü deyip aitildi. Lekin bu yalgan. Keyingi aniqlashtirilgan axborotlar bo'yicha 26 ming kishi deb aytildi, keyin yana 29 ming kishi deb aytildi. Aslida menimcha bir 50 mingdan oshiq odam bo'lgan aslida. Biz buni eslashimiz maktabda o'qirdik Shuhrat Ixtiyoriy o'sha davrda va bizning mahalladan yosh bizdan yoshi katta bir 10 yoshlar katta yigit ham urushga borgan ekan, tankist va o'sha halok bo'lgan to'g'risida mahallaga xabar keladi. Butun hali bir vahima bo'lib ketadi chunki qanday qilib nima bo'ldi o'zi? Chunki o'sha vaqtda hamma mahalladagilarni ham aytishardi, harbiy xizmatga majburlar ro'yxatda turgan hammasi, kimlarnidir olib ketgan, kimlarnidir olib ketmagan. Mana shunday holatda o'sha tankist kelgan. Tankistni shu uni ham o'limi kelgan. Shunda butun maktabda hali meeting, shunaqa narsalar bo'lgan, yodimizda hali yig'ib bunga hali bir daqiqa sukut deb, keyin maktabga o'sha insonning nomini berilmoqchi bo'lgan bir vaqtlar. Mana shundan biz xabar topganmiz, Afg'onistonda demak juda yaxshi bo'lmayapti va o'sha vaqtda eshitganmiz, uydagilar aytishganmi, oxir-oqibat SSR hukumati rahbariyati shunday aytganki, bir sovet askari uchun bir qishloqni yo'q qilamiz deb va'da bergan. Shunda buni voqealar juda ko'p bo'lgan. Juda ko'p bo'lgan. U yerda minglab stichkalar, juda ko'p bo'lgan. Mana sovet komandirlari, batalyon komandirlari o'shaligi brigada komandirlari mana shu qishloqlarga boradi, hamma xalqni yig'adigan aytadi. Mana dedi, bizni nimamiz, qismimiz mana bu yerda turibdi, ha? Agarda shu qishloqlaringdan bitta o'q otilsa, qishloqlaringni tip-tekis qilamiz. Va rostdan ham, demak, shu bitta otib qo'ysa, bitta o'q otib qo'ysa, shu qishloqni gradlar bilan tip-tekis qilib tashlagan. Bu eng katta harbiy jinoyatlardan biri-ku. Ha, bu 20-asrdagi shu Pol Pot jinoyatlari bilan teng baholanadigan eng katta jinoyat. Ommaviy qirg'in qilish. Qanday qilib bu 1 million 700 ming kishi qanday bo'lib qoldi? Asosan 97% oddiy xalq aholiku. Keyin qarang mana. Xalq o'zicha yashab yotibdi. Hech kim urushkisi kelmagan, hatto 2 oy juda tinch bo'lgan. Og'on qishlog'i, o'zining shu traditsiyalari bilan, o'zining orzu-havaslari bilan, xalq endi, u o'zbek bo'lsin, pushtun bo'lsin, tojik bo'lsin, haligi to'ylari yo'q, azalari bilan yashab yotibdi-da, endi bir osmondan tushganday, xuddi bir Marsdan kelganday, ana u forma kiygan komissarlar kelyapti. Bu birinchi boshlanishi o'zining komissarlari. Estrda o'qib, haligi Moskvaning tarbiyasini olganlar kelyapti-da. A yo'q, ba yo'q, mana masalan mana Abdulla. Abdullaning otasidan, bobosidan, bobosining bobosidan qolgan yeri bor. 10 gektar yeri bor masalan, yoki 5 gektar yeri bor. U o'sha joyda mana mehnat qiladi, o'zi ishlaydi, mahsulot yetishtiradi, bozorga chiqarib sotadi, katta oilasini boqadi, kelyapti aytadi. Abdullani olib kelinglarda, mana bu yertologa olib kelinglar, yertologa olib keladi, qo'l oyog'ini bog'lab, qani chiqar deydi, boyling deb, tillangni chiqar deydi. Qayerda tillang deydi. Urib pachaq qilib ko'kartiradi, hamma boyligini olib keltiradi. Bo'lmasa xotinlarini olib keladi, hozir xotinlarni shu yerda zo'rlaymiz, otib tashlaymiz peshonasidan deydi. Keyin boyliklar nimasini beradimi? Boyliklar nimasini beradi. Endi uni bu yoqqa qamab turadi-da, haliga pachaqini chiqarib, o'lasib urib tashlab, endi mullani olib kelinglar deydi, mullani deydi. Mana qishloqning mullasini. Qishloqning mullasini. Chunki bular haliga voinstvenniy nimalar-ku, sovetni tarbiyasini olgan dahriylar-ku bular. Komissarlar bular. Afg'onning o'zi o'sha Hafizulla Aminning odamlari, Xalq demokratik partiyasining aktivistlari, o'shali parchachilar, xalqchilar, parchachilar. Ha, komissarlar o'zlariniki. Kelyapti-dagan haligi mullaga xudo yo'q, ha? Sen bunaqangi targ'ibot qilma, bunaqa targ'ibot qilma. U bu deyapti-dagan haligi, demak, uni ham 1001 xil qilib, nima qilib qiynab, keyin ertalab butun qishloq xalqini yig'adi-dagi hammasini otib tashlaydi haligi Abdullaga qo'shib, yana boshqa bir qishloqdagi bir dadilroq to'rtta boyroq odamni mullaning oldiga qo'yadi-dagi. Va aytadiki, mana deydi,
Bular taraqqiyotning düşmanları edi. Mana qishloqingizdagi taraqqiyotning düşmanlaridan biz sizni xalos qildik. Qutqardik, ha. Endi taraqqi etamiz dedi endi. Taraqqi etamiz dedi. Va aytadiki, mana shu kim mana shu siyosatga qarshi chiqsa dedi. Hammasini mana shu kutadi dedi endi. Shu taqdir kutadi dedi. Ana o'sha 17-yilda komissarlar Leninning har 10-sini otib tashlanglar deb chiqargan direktivasi. Ko'rdingizmi? Mana Afg'oniston qanday yonib ketdi. Boshlandi shu. Mana shundan boshlandi. Keyin SSRni haliga yordamga chaqirdi. Haliga nimani o'ldirgandan keyin Babrak Karmalni bular nima qiladi? O'zlarining odami. O'zlarining odamini qo'yadi Babrak Karmalni. Babrak Karmal bilan Hafizulla Amin o'zi bir-biri bilan kelishmasdan Hafizulla Amin buni Chexoslovakiyaga elchi qilib yuborgan edi. Hokimiyatga o'zi nimani o'ldirib bosh bo'lgandan keyin. Tarakin, ha. SSR buni yashirincha haligi Bagramdagi harbiy bazaga olib kelib u haligidan Pragadan bir hafta uni chiqarmayapti qorong'i xonada saqlab o'tiradi shim ko'rmaslik uchun. Va keyin 27 dekabrda Hafizulla Amin o'ldirilgandan keyin Babrak Karmalni ertalab qabulga olib keladi-dagi odamlarni ko'chaga olib chiqib inqilob inqilob deb baqirtirib mana yangi inqilob haqiqiy mana endi u inqiloblar hammasi yolg'on endi mana haqiqiy inqilob boshlandi deb Babrak Karmalni nima o'shaligi Xalq demokrat partiyasi bosh kotibi qilib saylaydida ha mana shu o'zi kelib chiqishi Kashmir hindlardan kelib endi tojiklashib assimilyatsiya qilgan ha nima topinglar Hafizulla Aminni ham topib ko'rsatinglar Hafizulla Aminni ham bu yoqda ko'rsatsa tomoshabinlar ham ko'radi mana mana shu Hafizulla Amin bu xodimlarni to'g'ridan to'g'ri ko'rinyapti endi Nurmuhammad Taraqqiy mana shu revolyutsiya dohiylari Nurmuhammad Taraqqiy Hafizulla Amin Babrak Karmal bu Babrak Karmal ham qonxo'rlikda hech ham Amindan qolishmagan bu hali o'sha sovxozlashtirish kolxozlashtirishni boshladi SSRdan andoza olyapti-ku hammani boyliklarini yerlarini tortib olib demak mana endi kollektiv xo'jaliklar bo'ladi u bo'ladi bu bo'ladi va eng katta xato bularning eng katta xatosi xuddi o'sha haligi nima radikallikda o'sha traditsion yashayotgan xalqning diniy hissiyotlarida o'ynash bo'ldi eng katta xatosi o'zi Shuhrat aka afg'on xalqi unaqa bir urushadigan xalq ham bo'lmagan o'zimda o'ylab qaraganda bular 78 yilgacha aynan mana shulargacha o'zimda olib qarasa tinch xalq dehqonchilik yillardan 70-yetmishinchi yillargacha tushmagan ham bular urush hatto urush opiti tajribasi ham bo'lmagan bularni umuman afg'on xalqini tajribasi bo'lmagan unaqangi urushadigan mana 78 yilgacha afg'onlar urush hattoki yana yaxshi yodimizga soldingiz Amir Olimxon uy tarafga o'tganda uni tinchitishga harakat qilgan. Hali urushib ketmaslik uchun, ertaga SSR bilan urushib qo'ymaslik uchun, Pokiston bilan urushib qo'ymaslik uchun, u bo'lmaslik uchun, bo'lmaslik uchun uni tinchitish bilan shug'ullangan xalqida o'zi. Tinchgina xalqdir aslida. Babrak Karmal ham hozir aytdi-ku, Amindan hech qolishmasdi deb, shuning radikalligi uchun majbur bo'ldi keyin Najibullaga almashtirishga. Najibulla ham shu liderlaridan biri. O'shga qozadish ketamiz. Demak, muxlislarimizga ham biroz yana yodlarga tushish uchun 73-yil Zohir shoh o'zining Muhammad Zohir shoh o'zining amakivachchasi 40 yillik shoh o'zining amakivachchasi Muhammad Dovud tomonidan ag'darilyapti. Xo'p, 73-yil. 5 yildan so'ng 78-yil 3 ta qizil radikal, kommunist radikal Hafizulloh Amin, Najibulloh Taraqqiy va Nurmuhammad Taraqqiy va Babrak Karmal mana shular boshchiligida revolyutsiya deb atashyapti va Muhammad Dovudni ag'darishyapti, o'ldiryapti. O'ldiryapti. Bu uchalasi. Endi Nurmuhammad Taraqqiy, Hafizulloh Amin, Babrak Karmal hokimiyat tepasida turibdi. Va endi Hafizulloh Amin bu ikkalasini yo'qotyapti. Bittasini elchi qilib jo'natyapti, ikkinchisini Taraqqiyni o'ldiryapti. Endi bu 79-yil bo'lyapti. Revolyutsiyadan deyarli 1 yil o'tgandan keyin bo'lyapti. Endi bunga norozi bo'lgan Sovet ittifoqi 79-yil qo'shin kiritayapti Afg'onistonga. Va bu bizni diyorlardan yig'ilgan yigitlarni
olingan, saralangan yigitlarni musulmon batalyoni deb yuzsizlarcha bir umr dinga qarshi bo'lgan SSR imperiyasi yuzsizlarcha bularni musulmon batalyoni deb atab, keyinchalik ulardan voz kechish uchun Afg'onistonga kiritayapti. Va ular Hafizulloh Aminni o'ldiryapti. O'rniga Babrak Kamal Karmalni Chexiyadan olib kelib, Babrak Karmalni prezident etib o'tkazdi. Demak, 79-yildan Afg'oniston rahbari Babrak Karmal. Shunday. Va go'yoki Babrak Karmal so'radi. Mana yangi vaqtli hukumat Babrak Karmal SSRdan qo'shin kiritishni yordam so'radi deb rasmiylashtirdi. Uyushtirilgan. Mana endi davomi qanday ketdi? Bu Sovet Ittifoqi endi dastlab unaqa katta qarshiliklarga uchramadi. Bularni hatto juda ko'p qishloqlarda hatto haligi bilan kutib olgan ekan. Xursandchilik bilan. Ha, chunki bilmagandek. Endi qayerdan biladi, xalq bilmayapti-ku. Lekin dunyoda bu juda katta rezonans olib keldi. BMT darrov, ya'ni Birlashgan Millatlar Tashkilotida Sovet Ittifoqiga rezolyutsiya, bosqinchilikda ayblab rezolyutsiya qabul qilinadi. Sanksiyalar boshlandi. SSR tabiiyki veto qo'yadi. Ha, o'ziga o'zi. Qarang, eng qizig'i dunyoning 60dan oshiq mamlakati Sovet Ittifoqiga qarshi o'sha rezolyutsiyada ovoz bergan va buning ichida sotsialistik mamlakatlar borligi. Kim? Xitoy Xalq Respublikasi, Yugoslaviya, eng qizig'i hozir qizig'i juda ham Koreya Xalq Demokratik Respublikasi, Shimoliy Koreya. Shimoliy Koreya albatta, u chunki Xitoy bilan sotsialitet. Ajoyib. Va eng qizig'i Ruminiya ham bor. Mana shu 4 ta sotsialistik mamlakat SSRni qoralab shunga qaramasdan 16 ta SSR tarafini ham oldi. Endi Varshava shartnomasi a'zolari 16 ta. Lekin SSR mana shu Birlashgan Millatlar Tashkiloti tashkil topgandan beri 2-chi jahon urushining yakunidan keyin shu 45-yildan keyin hali Birlashgan Millatlar Tashkilotida bunchalik tormor bo'lmagan edi. Demak, mana shu 16 tagina davlat qo'llab-quvvatladi. Asosiy ko'pchilik davlatlar, demak, o'zlarining juda katta antisovet kampaniyasi boshlandi. Qarshiligan, qarshi ekanliklarini butun boshda bitta mustaqil davlatni, lekin dunyoning afkor ommasi ko'z o'ngida bosib kunduz kuni bosib olyapti, qo'shin kirityapti. Qo'shin kirityapti, bosib olyapti, lekin qo'g'irchoq hukumat tuzyapti. Sovet ittifoqi mana shu voqealardan keyin qattiq o'ksinadi. Birinchi navbatda mana ko'pchilik maqtanadi, Sovet ittifoqida u non arzon edi, battar edi. Amerika Qo'shma Shtatlari non embargosini qo'yadi, bug'doyni sottirmaymiz deb. Kanada va biz u yerdan olarmiz. Sotib olardik. SSR sotib. Ana shundan keyin SSRda muammolar boshlandi. Non sotilmaydi SSRga dedi. Bug'doy sotilmaydi. Bug'doy sotilmaydi. Kanada, AQSh va boshqa davlat kapitalistik mamlakatlar bug'doyni to'xtatdi. Tushunmadim. Rossiyani shuncha yeridagi bug'doyzorlar bizga yetmasmi? Qozog'iston. SSR o'zini bug'doy bilan men o'tgan bir ko'rsatuvda ham aytgan edim. SSR o'zini mana birga shunday deb aytgandiku, SSR o'zini demak bug'doy bilan ta'minlay olmagan. Shunday. O'sha kapitalistlardan olganmiz ham. Ha, albatta. Eng katta, demak, zarbalar bu 1980-yili SSR olimpiada o'tkazish kerak edi. Surat aka, u ham mayli, nom mayli, texnologiyalarni to'xtatdi Amerika. Texnologiyalar. Amerika 100dan ortiq sanksiya kiritdi SSRga nisbatan. Og'ir sanksiyalar edi, texnologiyalar bo'yicha sanksiyalar, ha? Keyin mana shu g'arbiy Yevropaga demak mana shu Druzhba neft nimasi quvuri qurib borilayotganda bu shartnoma bor, yana bitta quramiz degan. U ham sanksiyalarga tushib qoldi. Mana bu haliga nima deymiz, mana Ukrainada qanday bo'lgan bo'lsa, xuddi shunday voqealar yuz berdi. Ukrainada. O'zi kirishi ham xuddi Ukrainaga o'xshab ketyapti. Ha, sportdan haydaldi. Sportdan haydaldi. Moskva olimpiadasi boykot. Boykot. Bor yo'g'i 86 ta davlat kelmaydi. 60 dan oshiq davlat. Undan oldingi Montreal olimpiadasida 1976-yil 146 ta davlat bo'lgan. Rekord. Bu yerda esa 86 ta davlat keldi. Bor. Shuning uchun SSR ko'p medal olgan ekan. Ya SSR zo'rida, lekin endi baribir u yerda AQSh, Buyuk Britaniya qatnashdi. Eng kuchli sport davlatlari hammasi boykotda ishtirok ketgan. Keyin orqasidan Los Angelesdagimi SSR boykot qiladi, shundaymi? Ha, endi SSR boykot qilgani u hech narsaga bormayapti, o'ziga qo'shilib 12 ta davlat bormoqda. Eng qizig'i, G'ayratxo'ja, butun islom dunyosi birlashdi Sovet ittifoqiga qarshi. Masalan, Camp David nimasida qarorgohida Amerika Qo'shma Shtatlari 79-yil. 79-yil Misr bilan Isroil shartnoma qiladi.
Tasavvur qilyapsizmi? Misr va Isroil hatto ikkita dushman mamlakat Sovet ittifoqiga qarshi birlashadi. Mana shu mana SSR va bozorga juda katta neft chiqarib yuboriladimi shu yerda? Ha, endi mana shu Grachov, Pavel Grachov, shu mustaqil Rossiyaning birinchi mudofa vaziri, shu payt biz aytgan shu 103-chi desant nimasining diviziyasining komandiri bo'lgan. Shu keyin o'zining memuarlarida shu bir intervyusida jurnalistlar bo'lgan bir intervyuda aytgan ekanki, biz Afg'onistonda hech qachon g'alaba qozona olmasdik. Afg'onistonda jurnalist savol berib, nimaga endi? Nima uchun hozir g'alaba qozona olmasdik? Chunki bizlar eng kuchli bo'lib turgan paytlarimizda ham Afg'oniston hududini baribir 40%ini nimalar bizga qarshilar nazorat qildi. G'alaba qozona olmasligimizning asosiy sababi bizga qarshi yarim dunyo birlashdi. Mana bizga qarshi 60 ta davlat birlashdi va eng qizig'i eng boy musulmon davlatlari aql bovar qilmaydigan pullar tashladi. Esterga qarshi. Afg'onistonga. Amerikaning o'zi birinchi yilning o'zida 3.2 milliard dollar ajratadi. U vaqt uchun bu juda katta pul. Mana qarang. Mana shu Saudiya Arabistoni eng katta donatchi. Birlashgan Arab Amirligi, Qatar, Oman, Arab davlatlari. Bu yerda bo'laman, uzr. Eng katta yordamni Yaponiya beradi. 41 milliard dollar beradi. Yaponiya. Dahshat. 41 milliard dollar. Bunchalik Yaponiyadan nima nimaga? Sovet ittifoqi bilan urush holatida hali ham. Ha, tinchlik shartnomasi imzolanmadi. Yo'q, ular hali sulh tuzdi. Orada Kurilni qaytarib olmadilar. Ha, alami bor Yaponiyada. Ha, endi mana bunday pullarga qarshi, bunday kuchlarga qarshi SSR armiyasi qarshi tura olmasdi, qarshi tura olmadi. Tura olmaydi. Chunki mana tez orada mana shu bir 5 yillardan keyin bu nimalarga mujohidlarga g'arb juda misli ko'rmagan qudratli qurollar berib boshladi. Boshqacha aytganda mana bu Stinger raketalar berib boshladi va keyin mana hozir Javelinning oldingi pokoleniyasi haligi texnologiyasi shunaqangi tanklar uchun shunaqangi haligi granatometlar berib boshladi va bu tez orada o'zini so'zini aytdi. Kuchini ko'rsatdi. Osmon mujohidlar qo'liga o'tdi osmon. Chunki u SSR vertolyotni ham uchirolmay qoldi, samolyotni ham uchirolmay qoldi. Bombalar olmay qoldi. Bombalar nimalarni qarshi kurashayotgan kuchlarni haligi shu paytgacha bir 4-5 yil ayovsiz bombalagan bo'lsa, keyin bombalanmay qoldi. Va mana bu yonida Pokistonda bir Peshovar degan bir shahar bor. O'sha yerda bu bir o'nlab lagerlar, harbiy lagerlar shu SSRga qarshi nima qildi, safarbar qildi. Endi o'zi mana biz aytdik-ku, pushtunlar, pushtunlar Afg'onistonning 50% ni tashkil qilsa ham pushtun millatining o'zining bor yo'g'i 30% Afg'onistonda. 80% Pokistonda yashaydi. Pokistonda shu zona plemion deydi. Tasavvur qiling, Xitoy Xalq Respublikasi Vahan koridori orqali Afg'on mujohidlarga qurol yarog' yetkazib bera boshladi. G'alati emasmi? Nima uchun endi? Xitoy bilan SSR payti dushmanida. Eng yuqori texnologiyalardan to'stiz SSRni. Tasavvur qiling, raketa shunosligi ham shuning uchun tamom bo'ldi SSR. O'shandan keyin rivojlanmadi yaxshi. Qolgan yaxshi eng zamonaviy qurollar nimadan? Amerikadan bari texnologiya olish kerak-ku. Kompyuterlar yo'q hali SSRda tayinli. Uni ham Amerika bermay qo'yadi, to'xtatadi. Hatto baliq ovlashga ruxsat bermay qo'yadi Amerika boyagi yirik kapitalistik mamlakatlar. Sanksiyalar baliq ovlatishga qo'ymaydi SSR. SSR har tomondan qisilaba. O'zi boshidan ma'lum bo'ldi SSR yutqizish. Endi mana shu urush boshlangan payti SSRni haligi xazinasi to'la edi. Lekin mana shu haligi Gorbachev 85-yinchi yili may oyida Gensek bo'lib saylangan bo'lsa, shu Gorbachev davriga kelib xazinaning nimasi tubi ko'rinib qoldi-da. Va Gorbachev bir yilga qolmasdan Afg'onistondan chiqib ketishimiz kerak degan politbyuroda maxfiy nima o'tkazgan, yig'in o'tkazgan. Lekin inersiya shunchalik kuchli ediki, inersiya chiqib ketamiz deb fikrlar aytilgandan keyin ham 3 yil qolib ketdi yana. 86-yildan 89-yilgacha 3 yil, chunki mana bu Afg'on hukumati yopishib oldi. Yo'q, chiqmanglar. Haligi bizga hech bo'lmasa sharoit qilib ketinglar, kuchaytirib ketinglar, armiyamizni o'rgatib ketinglar va hokazo va hokazo. Mana hatto Eron Islom Respublikasi Amerikani dushmani-ku o'sha paytda o'zi. Amerikani.
Ayatulloh Humoyni shunday degan ekan. AQSh katta shayton. Ammo SSR ham kichkina shayton. Va Afg'onistonga biz yordam berishimiz kerak. Va Shia 8ligi degan kengash tuziladi. Ya'ni Afg'onistondagi qarang, Shiyalar, Ismoililar, Forsivonlar, Xazoriylar, Qizilboshlar, Pomirliklar, Tojiklar va o'sha Charoymoqlar degan nima 8 ta. Shiyalarga yordam degan bahonada mujohidlarga Eron to'liq yordam berishni boshlaydi. Eron Islom Respublikasi. U yoqdan Pokiston, bu yoqdan Eron, butun arab dunyosi, Xitoy, Yaponiya, Amerika, eng katta yordam Amerika. Tasavvur qiling, ikkita operatsiya ishlab chiqiladi Amerikada. Birinchisi operatsiya Siklon, bu MRB, ya'ni Markaz razvedka va ikkinchisi Mi-6, Britaniya Britaniyani nimasi? Nima deydi? Faraday operatsiyasi, ikkita operatsiya. Faraday va Siklon operatsiyalari. Bu mo'shni operatsiya, juda qudratli operatsiyalarda SSR qanday sindirib tashlashdi. Ya'ni kerak bo'lsa Shotlandiya, Kanada, AQSh tog'larida maxsus nimalar shug'ullantirila boshlaydi. Brigadalar. Brigadalar, instruktorlar. Ular boratda Pokiston tog'larida boyagi instruktorlar endi Afg'on mujohidlarini shug'ullantiradi. Trenirovka. Hozir Ukrainani brigadalarini hamma Yevropa davlatlari bitta-bitta olib tayyorlab beryapti-ku. Masalan, Britaniya 3ta brigada, Germaniya 4ta brigada, Fransiya 4ta brigada xuddi shunday qilib tayyorlab bergan. Shunda tayyorlar. Ularni qurollar bergan. Qarang, qurol-yarog', o'q-dori, medikament, pul hammasini G'arb va boyagi Islom davlatlari endi tepasida bari AQSh turibdi. Ha, rasmini ham qo'yganman. Ronald Reagan uchrashayotgan nimasi bor, o'sha nimasida, Oq uyda, Afg'on mujohidlar rahbarlari bilan. Mana Ronald Reagan ularga o'sha ko'nglini ko'taryapti va to'liq yordam berish haqida. Va mana shu 1989-yili shu fevral oyida SSR armiyasi nimadan Termizdagi shu mashhur ko'prikdan Do'stlik ko'prigi. Do'stlik ko'prigidan ha, bu yoqqa o'tadi. Shu general Gromov nimaga biz o'zimizning internatsionalni dolg. Endi shuni men o'zbekchaga baynalmilal burchimiz. Burch, burch, dolg degani o'z qarz edi aslida. Men burch deb tarjima qilsak bo'ladimi, yo'qmi? Mana shu baynalmilal burchimizni biz mana sharaf bilan nima qildik? Tugatdik deb doklad qildi va keyin 1990-yil shu fevral 1 yildiga qolar qolmas, bu endi yilni boshi, keyingi yilni boshida 1990-yili O'zbekiston SSR nimasi Sovmini Sovet ministrov bir yildan keyin SSR Sovmini Amerika Qo'shma Shtatlaridan gumanitar yordam so'radi. Ochdan o'lyapmiz, yordam beringlar. Mana ochlik, bizda ochlik boshlanyapti. Bug'doy berilmayapti. Mana shu haliga nimalar, texnologiyalar yo'q. Shaharlarimizda do'konlar bo'm-bo'sh bo'lib qoldi. Zudlik bilan bizga gumanitar yordam ber. Gumanitar yordam dasturi ishlab chiqadi Amerika va shu gumanitar yordam umuman olganda SSR va SSR tarqab ketgandan keyin ham amalga oshdi. SSRdan tarqab ketgan davlatlarga ham keyin bu gumanitar yordam berilib turildi va umuman olganda Amerikaning o'sha yordam dasturi bo'yicha million-million odamlar rostdan ham ochlikdan saqlab qoldi o'sha paytda. Yana afg'on xalqi shunaqa jang qilishni o'rgandi, deyapti. O'sha tarixchilar yozishicha professionallarga aylandi. Mana hozir ham to'xtatib bo'lmaydi ular. Professionallarga aylanadi afg'on, oddiy afg'on dehqoni sovet jangchisidan 10 barobar kuchli edi. Shu Gorbachev maxsus xat yozgan. Nimaga? Prezident Bushga. Mana shu ahvol nihoyatda og'irligi uchun 1.5 milliardlik oziq-ovqat yordamini срочно berishingizni so'raymiz. Mana shu 1.5 milliardlik. Ayniqsa chunki xazina bo'm-bo'sh. Xazina tugadi. Eng yomoni u yerda yoshgina sovet yigitlari, tajribasi yo'q yigitlar bekorga. Professional emas-ku armiya. Armiya kontrakt emas-ku u paytda sovet armiyasi. Yosh yigitlar bor yo'g'i 5-6 oy ham tayyorlanmagan yigitlar arjalga tashlanyapti. Jangni ko'rmagan hali u bolalar.
Ha bunlar profesyonel. Şuna karın kalonla keli yaptı. Tank hele şurada takım. Neft top geldi. Partizan vuruşu. Partizan vuruşu. Kalondan başını urarken karın tepeden tur. Ahırını uradı. Ve ahırını uradı. Ortada kop ketami, na uyaqqa ketaladi na. Va oligilarni qirib tashlaydi. Yo'l tor. Yo'l tor. Yo'l tor. Boshdagi tankani uradi, oxiridagi tankni uradi. Va qolgani snayperlar bilan otaveradi. Bunlar avtomat snayperlar. Bular vertolyot chaqirgancha, u vertolyot yarim soatda kelguncha bular kirib ketadi. Bular qochib ketadi. G'orlari bor. G'orlarni chekib ketadi. Hech narsa topolmaydi ular. Ko'plab qo'ygan. Nima qil, qayerdan topasan ular? Ya'ni instruktorlar shunda ishlayapti ular bilan. AQShdan, Yevropadan kelgan. Stingerlar kelgandan keyin vertolyotlar ham kelmay qo'ydi. Stingerdan keyin bular tamom bo'ldi sovetlar. Vertolyotini ham urib olaveradi, bemalol. Endi samolyotini ham urib oladi.